Hello YouTube ahli, sizlar bilan men Zo'xshoqmich. Bugungi videomizda Minecraft lekin jo'shgan sari skinlarga aylanib boramiz degan video olamiz. Videoga like bosib, kanalimga obuna bo'linglar. Assalomu alaykum, sizlar bilan men Shohruxmich. Bugungi videoda daraja o'sgan sari skilllarga o'zgarib boramiz. Qani bo'lmasam ketdik. Qohu. Nimaga kayfiyat yo'q desalaring, kayfiyatga oyoq tushib ketdi, kayfiyatga oyoq. Chunki oluvdik, bundan ham oldin oldik va удалить bo'lib ketgani yo'q. Просто так. Просто так. Ana bo'ldi. Video o'chirildi. Ha, video uzilib qoldi. Qara, Daraxt chopamiz. Bachalar, bitta gulni mingta qilib beraymi? Qabi. Sen qayergasan? Tepangga kelgin. Bax, kelgin. Gul ferma. Gul, bitta gulni gul ferma qilib beraman. Bizda darajani oshirish kerak. Gul fermaga o'ttiraman oyog'i. Qarab tur. Qara, bitta gul oldim. Lekin ikkita tushdi. Qara, endi mana qilib beraman. I? To'xta, men ham qilib ko'ray. Qani, menga ham bitta ber, qilib bor ekan. I, bitta tushdi Sakkizta menga. bo'ldi. Endi Menga bitta tushyapti. Senga ishlar gul ferma, menga ishlamayapti. Menga баг bo'lyapti. Senga tushyapti ekan-ku. Ey! Oho. Короче, obunachilar, man darajani oshirishim kerak. Viy. Sen oshiraver. Baribir. Men daraxt chopishim. Man oshirsam bo'ldi, men oshirish shart emas. Obunachilar, videoga like bosinglar, biz yaqinga 1K bo'lamiz va bundan keyin ham zo'r-zo'r kontentlar chiqadi. Yo'q, gapirib tur qattiqroq. Aldaysan, Shohruh. Spiderman, Spiderman. Qanaqasan sen? Jutsin, Spiderman. Sizlar like bosinglar, biz ham shunday kontentlar chiqadi. A, o yo'q. O yo'q, qusgim keltirasan. Блядь, o'tirog'in ekanman. Ha, urma, urma, мозги. Menga daraxt javob bermas. Gi gi gi. Man toshli qilich bilan o'ldirib kuchayib ketaveraman, ketdim. Keshoq senga beraman. Nima? Toshli qilich. Yog'ochli qilich. Menga qilich kerak emas. Man birinchi yog'ochli qilich. Obunachilar, videoni kam pauza qilaman. Balki kesib qo'ymayman. Video kam bo'lsa ham xafa bo'lmaysizlar, chunki video o'chib ketgani qandaydir kayfiyatim yo'q, shunga kam pauza qilaman. Sizlar like bossalaring, man ko'p videolar chiqishga menga motivatsiya bo'ladi. Har doim shuni. Bitta og'aynisini aytaveraymi? Bitta og'aynisini kanali bor, u ham og'aynisi emas, sinfdoshi. Ana shuni futbol 2026, agar unaqa futbol 2026 pastga chiqishda 7 deb yozasizlar, agar chiqmasa kuchukcha futbol 2026 Past chiziqcha 7. Pastki chiziqcha 7 deb yozasizlar. Agar ana shunga chiqish kerak, agar undan chiqmasa bilmadim. Cho'qma, sen qilichasi beraman. Yo'q, toshlik. Toshlik. Toshlik yazal, toshlik endi. Keshoq, qaqqasan Yerga sen? topar esa berma ko'ra, yaxshisi. Haki. Qilich topor yasadim. Qilich. E, qilich kerak emas uncha. Kerak. Ke, Qara, gullar ek. qaqqasan sen? Yo'q, gulzor qilib tashlabsan, yo'q. Ya, chinda gulzor bo'ladi. Mashoh bunga esa beraman, chunki o'chib ketgan video dedimki, o'shanga menga hammasi esa beradi. Lekin zo'r bo'ladi. Shoh, men seni agar o'ldiraman, xafa bo'lma. Chunki darajang kerak menga. Daraja topsang. Voy, hozir pauza qilib turay. Obunachilar, hozir Daraja bo'ldim. birinchi daraja bo'libdan o'g'ling. Men hozir birinchi daraja bo'laman, keyin esa videoni yo'qaman obunachilar, chunki video ko'p bo'lib ketyapti. Birinchi darajaman. Shoh chopamizmi Sen deyman. oldinga ketyapman. Shoh chopamizmi deyman. Man obunachilar, man chopaman. Ayvi, birinchi daraja. Va birinchi daraja va Red Minecraft. Yo, va bu o'zbek skin ekan va man Red Minecraft. Har qanday o'qi, o'zi be. UZB deb yozilgan ekan. Hozir Shohrux mech to'xtab tur. Red Minecraft kim biladi, obunachilar, muxlislar bormi? Zo'r Men video. Muxlisaman lekin. Man Artefaktga chichganim. Yo'q, Kirganim. Man ham, lekin Artefakt shu yaxshi ish qilma. Mayli, Red Minecraft zo'r youtuber, Artefakt Kayza ham ishlamaydi. yaxshiroq. Ha. Red Minecraft zo'r, obunachilar, buni kim ko'rgan? Va ikkinchi daraja bo'lsa yana ko'raman, yana video yo'q, qo'yamiz. Sen daraja to'plamasam bitta chopaman. Daraja to'plamasam yana bitta chopaman, man zo'r ikkita. Men birinchi daraja bo'lmay. E plus. Baribir shog'li. Olmadim buni. Obunachilar, video pauza qilib turay. Bo'la, obunachilar, hozir anodi man mol o'ldirib olay, qachon ikki bo'laman. Ha, o'ynashdan bo'lgan man cho'chqani o'ldirish kerak. Aka bir mecham keldi. Olimiz Salomlash. keldi, yo'qmayapti, kayfiyat yo'q. Kayfiyat yo'q, chunki Akobir bilan olaman dedim, bo'lmay qoldi. Ikkinchi daraja. Keyin boshlaysan Akobir deb. Man, obunachilar, vabzar ikkinchi daraja bo'laman. Yashil laqovis va sariq skincha. Bizaki o'xshaydi ekan. Bu kimniki aytaymi? Aytaveraymi? Akobir meshtiki, lekin kirmaydi deb. Deb o'xshab deb qo'y. Akobirdiki, lekin Akobir bunga o'ynashga man taqiqlaganman. Man gapim Lekin kerak. berganmiz. Lekin bergan. O'zi topgan to'g'riroq. Oyoqmisan? Yo'q. Oyoq kiyimi. I urib yuboribdi. O'zim bildim. Nima deysan? Pichirlayotibdi bitta joy. Pichir, pichir, pichir salomlashuvdan ko'ra. Короче, obunachi lozim daraja bo'lay. Chopib qo'y. Chopamiz, obunachi. Yo'q, san chopish kerak. Uydan. Au! Qora bitta. Daraja bo'ldik. Obunachilar, hozir chopdik. I Narsalarni hammasi oling. Yo'q, olganim yo'q. Daraja, darajang olmoqchiman men hozircha. Ololmayman. Obunachilar, men 3-daraja bo'ldim, chopganim sababli va skin o'zgaramiz. Obunachilar, men uzubiga kiraman, zo'r ekan va bu yana biza jamoamiz qorasini berib qo'yibdi bu qami. Qorani chiroyli. Mana, obunachilar. Hammasini biza yasaganmiz edi, lekin u yasash juda qiyin bo'lmagan, osongina bitta skin tanlaysizlar, xohlagan. Agar sizlar Minecraftterlar bo'lsanglar, bitta skin tanlaysizlarda, shuni bo'yab tashlaysizlar. Agar o'rgatishimiz mumkin, vaqtimiz qolsa videodan. Yo, keyingi videoda, bu video yaxshi, keyingi videoda. Balki. Bola, hamma so'ragan Minecraft nomi. Aytma. Mayli. Birki bo'lsa ketadi. Chunki birki 100 tagina obunachi qoldimi? Hay, 100 ta qoldi. Agar ashula qilib tashlasak, 90 ta qoldi. Obunachilar, birga bo'lsak va Minecraftni nomini aytmayman. O'ylovdi kirishlarni, настройка kirishlar, yuklashlarni va ular o'ynashlarni hammasini o'rgataman inisi videoga. Obunachilarni tog' bor ekan va biz anchanisi o'ldirdik va biz birinchi daraja bo'lamiz yaqin. I to'g'riroq 4. 4 4 4. Abdan keyin Akobir Mich bilan olamiz buni. Ikkinchi qismi. Akobir bilan maktab olamiz. Videoga like bosinglar. To'rtinchi daraja surqash. Va obunachilar, mana to'rtinchi daraja. Nimaga cheater? What the fuck, bro? Ana cheater bilan qayda olani? U qishloqqa ham man bunga kirman, obunachilar, yomon cheater ekan. Cheater yo'qotish kerak. Voy, duroq, qayda oling? Короче, hozir man o'zim kuchim bilan 5-daraja bo'laman hozir. Xayr, obunachilar, sizlar bilan man Shohruh besh bo'ldi. Nimaga bu, nimaga Shohrux becham bo'ldi. Просто zaryadchi o'chib qoldi. Ikkinchi qismi ham abitdan keyin yoki chizib ikkinchi ana chizishdi. Ikkinchi qismini ham olamiz. Akobir mecham. Akobir mechda ham qo'shamiz. 3 kishilashib video bo'ladi o'sha legendarniy Akobir. Hammaga, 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 hammaga xayr. Xayr, obunachilar. Birga bo'laylik, aytamiz. Birga surqash. Bo'pti, давай.